764 Abu Bakirov Bekzot. Tabriklaymiz Malibu bir avtomobili bilan. 764 Abu Bakirov Bekzot. Qayerdansiz? Namangandan. Namangandan. Qarang qani, mana shu bilet kimniki ekan? Tabriklayman Malibu bir bilan. Zo'r xudoga shukr. Ismingizmi aka? Ismim Bekzod aka. Qayerdansiz aka? Namangan rayoni Toshpuloqdan, Chiqquramdan. Chiqqurama qishlog'ida turasiz. Chiqqurama qishlog'ida. Hozir qayerdan kelyapsiz aka? Hozir Rossiyadan kelyapman aka, hozir yaqinda qo'ndim. Xizmat qayerda bo'ldi? Xizmat Krasnoyarskda, Sibirda. Rossiyada nima ish qilgan? Rossiyada to'kurchilik qilardi. Qanday bo'ldi aka? Ish, xudoga shukr, yaxshi bo'ldi. Endi nima qilamiz akajon, mashinani uyingizga olib borib beramiz. Namangan Kichiqquramani bilaman. Borganman oldin yo'qlarga. Namangan Kichiqquramaga olib borib beramiz akajon. Buni biz topshirgan, olganimiz yo'q-da bu mashinani. Biz buni telefon qilib bergan. Telefon qilib bergan, mana shu mashinani ham Namanganga olib borib beramiz deb yuz turgan edi. Nima deysiz akajon siz? Endi men uydagilarga aytganim yo'q-da, sotib yutib oldim deb aytmaganda. O'shaning uchun sirasi shega uchdim, hozir o'zim sovg'a qilib, surpriz qilib olib borib berman, olib bormoqchi edim. Gap yo'q aka. Gap yo'q. Nima qilamiz? Notarius qilamizmi shu yerda? Ha, shu. Ha, roziman, shega notarius qilib olib ketaveramiz. Namangan. Namangan. Lekin olib borib beradi, buni to'llab insonlari bor, gazlari bor, benzinlari bor, tayyormi? Ya, o'zim minib ketaveraman. Ketdi. Ey, gap yo'q aka. Bo'lmasa notarius qayda endi? Ketdi aka. Surpriz qilaman. Mashinani kaltimdik. Hozir mashinani tantalar topshiramiz. Mashinani oldi sotish shartnomasi. Mana haqiqatdan ham mashina nomlariga o'tib ketgan o'zining nomlari. Mashinani texpas qildi. Mana mashinani kalit. Ko'tarib qo'y. Ne? Tabriklaymiz aka. Rahmat, rahmat. Namanganliklar hammasiga salom aytdim. Mana shunaqa musofirda yurganlar hammasi mana shunaqa mashinalarni Vodiylar ham har bitta o'yinda hech yo'q bittadan vodiylar ham yutib tursa. Ha, nasib, nasib. Hammasi o'tdimi? O'tdi, ha. Rost ekanmi? Rost ekan. O'zi ishonardi-ku. Yana rostligiga yana ham ishondi degani. Ikki og'iz shirin tilaklaringizni bildirsangiz, hozir bir radio kanaliga. Endi sizlarga ham hammanglarga rahmat. Shu o'yinni tashkillashtirgan Bahodir Bratga ham rahmat. Umrlar uzoq bo'lsin. Hali ko'p-ko'p ham O'zbekistonda hammani mashinalar qilsinlar. Hammamiz omadimizni bersin. Hamma o'ynayotganlarga ham omadini berib, mana shunaqa mashinalarni yutsin. Olg'a Qur'on balig'lar jirtadi. Mashinaga bir o'tirib ko'ring, akajon, bu qanaqa mashina ekan? Malibu bir mashinasi. Yo'q, hali komfort mashina hisoblanadi. Mining. Qara akajon. Bugundan boshlab mashina sizning nomingizda. Sizniki buni metallari bor akajon. Pulni bak benzin, pulni bak metall. To'g'ri Namangangacha haydab ketasiz akajon. Siz zavoda qilingchi. Mashina yaxshi, zo'r. Komfortli.
işimiz kerak. Qani mashinani oldiga, orqaga bir haydab ko'ring. Ha, mexanika bu. O'zrushni o'chirish kerak. Mana xudoga shukr mashinani oldik, eson-omon sog'-salomat shu aytgan mashinani oldik, mali bu bir yuk bo'lgan mashinamizni oldik. Endi Namanganga uyga qarab yo'l olamiz, Nusur Peristagani. Bahodir Bratga, Bahodir Brat jamoasiga hammalaringa sog'lik, salomatlik, ishlaringa rivoj, har doim odamlarni xursand qilib mashinani topshiraveringlar. Olg'a Bahodir Brat.